Bu safargi she'rim mehribon o'g'il farzandlaringiz uchun. Bu she'rni albatta o'zlariga yuborib qo'ying. Bugun quvvatim bor, shijoatim bor. Har bir yumushimdan to'ladi ko'nglim. Yoshim o'tib senga bo'lsam muhtoj zor, yelka tutib doim tog' bo'lgan o'g'lim. Bugun salomatman, shukr ming shukr. Ko'zlarim porloqdir, toparman yo'lim. Keksalikda olsin desang gar huzur, ko'nglim gullatuvchi bog' bo'lgin o'g'lim. Sen bor, umidlarim oshgandan oshar. Baxtingni tilashdan duoda qo'lim. Yaxshi bo'lsang onang ming yil yashar. Iymoni but inson bo'lgin jon o'g'lim. Men sendan nimalar kutyapman axir. Bo'lar deya bir kun ham o'ng-yu so'lim. Menga seni berib siylagan Robbim, suyansam qulamas tog' bo'lgin o'g'lim. Seni yaxshi ko'raman dilbandim. Baxtimga hamisha omon bo'l.